Assalomu alaykum, yurtdoshlar, kanal kuzatuvchilari. 4 etajli domimizni birinchi etajida bir xonamiz под ключ holatda sotib qo'yilgan ekan. Har etajimizda 3 xonadon bo'ladi. Dorimizdagi xonadonni ko'rib chiqamiz. Lokatsiyamizga keladigan bo'lsak, yurtdoshlar, Daritanning oldidagi ko'chada. Yon tarafimizda shumbalam chiqadi, o'rtalikda joylashgan. Bismillah. Bir xonadonni yurib chiqamiz. Yaqinlarimiz bilan chiqamiz. Uyimiz под ключ holatda to'g'ri kirib yasaladi. Remontdan chiqib to'shalib turibdi. Do'rimizda кухня, санузел, berimizda ishini yemlik joyi bor. Berimizda ko'pchilik yurtdoshlar кухня ni ham ko'chirib yuribdilar. Кухня ni спальня si. Shu turishida remont etilgan. Yon tarafda yana girish qismi, ko'cha eshigimiz ham yaxshisidan qo'yilgan. Yon tarafimizda xonasi. Xonasini tushuntirib boradigan bo'lsak, xonamiz yana яркий tuzatilgan. Yaxshi gilamlardan to'shalib turibdi. Потолок ham натяжной. Registrlarimiz tashalgan. Uyimizga в общем gap yo'q, kelib ko'rishingizni tavsiya etamiz. Pardalarimiz ham qistirilgan yana. Uyimiz tayyor holatda. Oynonamiz katta oynadan turibdi. Oynonamiz aqua. E'tibor beramiz. Bu yerimizda yana registrlarimiz ham tashalgan. Niyat etgan yurtdoshlarimizga Alloh taolo yetirishini Allohdan so'rayman. Bizning kanalimizda obuna bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar, biza chiqargan videolarni birinchilardan ko'rib borasizlar. Bu yerimizda yana ko'rsatib o'tdik, registr tashalgan berimizda. Bu yerimizda hozir перехожий mebel izlattirib, chiroylisanmi taxlab boraverasizlar. Bu yon tarafimizda yana санузел. Bu yerimizda unitazlari, vannalar almashtirilgan, полный eshiklarimiz ham yana almashtirilgan, yaxshi eshiklardan qo'yib turibdi. Bu yerimizda кухня si. Кухня miz ham tayyor, кухня mebellarimiz yana uzatilib turibdi. Jalyuzi pardalarimiz qo'yilgan, registrlar tashalgan. E'tibor beramiz, zamonaviy uzatilgan. Bu yerimizda yana gaz plitkasi, svitishlarimiz ham tayyor. Bu yerimizda yana двухконтурный kotelimiz o'rnatilgan, stabilizatorlar ham bilan turibdi yana. Yana bir yurtdoshlar eslatib o'tamiz, Daritanni oldinda bo'ladi. Bu yerimizda Urdinusdan yaqin. Пешком borib keladilar. В общем, marshrut kerakmaydi. Dom orasidan chiqadi, to'g'ri Daritanlardan uriladi. Institutda пешком borib keladilar. Yurtdoshlar, shunda buni narxini keladigan bo'lsak, narxi 295 million deb turibdilar. Yarashib beriladi. Kim ma'qul bo'lsa, ekranimizda berilgan nomerlarimizga chiqaverasizlar. E'tiborlar uchun rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.